Men Teshaboyeva Nasiba, Qashqar mahallasida yashayman, 60-uyda. Menga ayollar daftarida turganim sababli 9 million 200 imtiyozli kredit berildi. Shu issiqxona tufayli berildi. Issiqxonadan foydalanyapmiz, rahmat. Endi oilamizga ancha foydali bo'lyapti. Mana bahorda badring ekdim, qishga kelib mana ko'katlar sepib qo'ydim. Shuning uchun Shavkat Miromonovich prezidentimizga tashakkur, oilamiz nomidan rahmat aytib qolaman.